Salom do'stlar, bugun sizlar bilan Murodbek Dilse. Bugun sizlar bilan Dilsda qanday qilib fin qilishni o'rganamiz. Undan avval sizga bir so'zni aytmoqchiman. Bugungi videoda sirli so'z bo'ladi. Sirli so'zni kommentarda yozib qoldiringlar va men sirli so'zni yozib qoldirganlarning ichidan bir omadli inson tanlab olib, unga Dilsa akkaunt berishga harakat qilaman. Menga murojaat qilish uchun Dilsa yoki Instagram akkauntimga yozishlar kerak bo'ladi. Men Instagram akkauntimni kommentarda yozib qoldiraman. Birinchi bo'lib DM kirib olamiz, ya'ni sostav futbolchilarimizni beso'ngma holatiga keltirib olamiz. Meniki beso'ngma holatda turadi har doim. Biz treningga kirib olamiz. Va biz birinchi fintimiz bu Neymarning finti. Ko'pchiliklar buni Neymarning finti deb atashadi. Uning bu fintni qilish uchun biz B harfining tepasida bir bo'shliq joy bor. O'shani tepaga qarab ko'taramiz. B'ni ko'tarmaysizlar, o'sha tepada bo'shliq joy bor. O'sha bo'shliq joyni birdaniga bo'lsa tepada ko'tarasizlar. Mana birinchi fintimiz. Va birinchi fintimizni qayta takrorlaymiz. Mana shu. Ikkinchi fintimiz esa bu yana o'sha bo'shliqni B harfining tepasidagi bo'shliqni o'ng tarafga qarab tortamiz. Mana bu fintni qiladi. To'p chiqib ketdi. Mana hozir mana shu fintni qiladi. Agar uni orqa tarafga qarab tortsanglar, chap tarafga qarab aldaydi. Bizning 3-fintimizni ko'rsatamiz hozir. Bizning 3-fintimiz yana o'sha bo'shliqni pastga qarab tortsak. Tvartar o'sha bo'lyapti, xatolar bo'lyapti to'g'ri. Telefon salgina qisdi do'stlar, uchun sal xato bo'lyapti. B harfiga tepadagi bo'shliqni pastga qarab tortamiz. Mana chiroyli fin qiladi. Ko'rishingiz mumkin. Hozir bizda Wi-Fi uzilib qoldi. Hech yo'q. Wi-Fi'ning internetda o'ynashning hech qanday aloqasi yo'q va biz yana bir ajoyib ko'rsatmoqchiman. Dilsining siri desa ham bo'ladi. Buni ko'pchilik bilmaydi. Masalan, siz kelyapsiz, mana shu yerda joystick to'g'ri qarab turibdi. Jarima ichiga kirdirish uchun shuni joystickni jarima ichiga qarab kirdirasiz. Lekin buni unday qilib kirdirmasa ham bo'ladi. Masalan, ketyapsiz, xato, bana bosib qo'ydik. Ani joystick mana shu kirib olsangiz, mana shu yerda jarima ichiga kirib olsangiz yonida demak, sini bossangiz u ichkariga kirdirib beradi. Joystickni jarima ichiga qaratishingiz mumkin bo'lmaydi bunda. Bunday masalan mana qarab kirdirsangiz bo'ladi, bunda sal qiyinroq bo'ladi. Shuning uchun mana shu sirimizni sizga o'ziga aytib o'tdik. Bu mening birinchi videoim uchun sal odam hayajonlanyapti. Mayli, hech qisi yo'q. Endi biz sirli so'zni aytishga qaror qildik. Sirli so'z kichkina harflar bilan Murodbek Palchiqcha 2013. Bu so'zni kommentarda yozib qoldiringlar. Men sizlarni Instagram akkauntlarini yozib qoldirsanglar. Instagram akkauntlaringizni yozib yoki ismingizni yozsangiz, siz akkauntni berishga harakat qilaman. Sizlar bilan bugun Murodbek Dilse bo'ldi va ko'rishguncha xayr.